O'zbekiston davlat tashqi qarzi aslida qanchani tashkil etadi? Nega xususiy tashqi qarz hisobotlarda davlatning tashqi qarzidan ajratilgan? Keling, shu savollarga javob izlaymiz. Tashqi qarz biror bir mamlakat o'z mamlakatidan tashqaridagi boshqa bir mamlakatdan yoki boshqa mamlakatlar kompaniyalaridan, banklardan, xususiy tashkilotlardan oladigan qarzi hisoblanadi. Endi bu tashqi qarz ikkiga bo'linadi, ikki bo'lakdan iborat, ya'ni davlatning qarzi va xususiy kapital, ya'ni korporativ qarz. Qaysidir kompaniya, O'zbekistonning kompaniyasi mamlakatimizda neft sohasida yoki tekstil sohasida yoki qaysidir bankimiz xususiy yo'l bilan chetdan qarz olgan bo'lsa, u o'zini javobgarligi, o'zi javob beradi. Endi davlat kafolati ostida yoki davlat olgan qarzlar bu davlatning tashqi qarzi hisoblanadi. Rasmiy ma'lumotga ko'ra, tashqi qarz 27 milliard dollardan oshgan. Shuning 10 milliard dollari xususiy sektor qarzi sifatida ko'rilmoqda. Demak, 10 milliard dollar qarzni qaytarishda davlat puli sarflanmaydimi? Biroz adashamiz. Negaki, xususiy sektor qarzining tarkibiga e'tibor qilsak, uning 45% bank, 44% esa neft, gaz va energetika sektoriga to'g'ri keladi. Ya'ni, aslida davlatniki bo'lgan banklar, energetika va neft gaz kompaniyalarining jalb etgan qarzlari xususiy sektorga qo'shib yuborilmoqda. Endi bu metodologiyadan kelib chiqib tushuntiradigan bo'lsak, agarki davlat korxonasi yoki davlat ulushi bo'lgan korxona tashqaridan qarz jalb qilgan bo'lsa va ushbu qarz bo'yicha hukumat kafolat bergan bo'lsa, metodologiya bo'yicha ushbu qarz davlat qarzi hisoblanmaydi. Va bu qarzni biz aslida tegishli sektorda yoki institutsional tarmoqda ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Deylik, bu sement zavodi va buni nima deydi, real sektor korxonalari hisobida aks ettirishimiz kerak. Iqtisodchilar faqat bir savolni ochiq qoldirmoqda. Agar xususiy sektor sifatida ko'rilayotgan davlat, bank va kompaniyalari jalb etgan tashqi qarzga xizmat ko'rsatish qobiliyatini yo'qotsa, qarzni kim qaytaradi? Kompaniyaning ustavdagi pullari yo balansdagi aktivlari orqali qaytariladimi? Davlat qarz majburiyatini zimmasiga oladimi? Bu tarafdan olib qarasak, bu tarafdan qarab olinsa, to'ppa to'g'ri aytasiz. Ya'ni misol uchun 4 ta davlat banki yoki 5 ta davlat banki asosiy mana shu 45% tashkil qiladi, lekin u davlat banklar davlat banklari deylik, qarz qaytarishga to'g'ri kelgan bir paytda davlat bu yerda nima bo'lishi kerak, nima deydi, kafolat. Bu hozir jalb qilingan qarzlar o'sha bankka o'zini kafolati ostida qabul qilinganligi uchun metodologik asos bizda xuddi shu. Qachonki ushbu korxona to'lov qobiliyati yomonlashib, ushbu qarzga xizmat ko'rsatish qobiliyati yo'qolsa, bu qarzni biz o'sha real sektordagi korxonalarning tarkibidan olib turib, keyin davlat kafolati ishlashni boshlagandan keyingina davlat sektoriga o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Bir nechta mana shunday berilgan savollardan keyin ayon bo'ladiki, davlat tashqi qarzi statistikasini tartibga solishda hukumat kafolati bo'lgan yoki yo'qligi emas, balki qarz oluvchi kompaniya yoki xo'jalik subyektining ustavidagi ulush kimga tegishli ekaniga e'tibor qaratish lozim.